bismillahi rohmanir rohiym xulofa roshdinlar siyratidan timo mulofiq kitobining bugun yakuniy xulosaviy mavzusini o'qiymiz bugun sanamiz yigirma to'rtinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil al xotima ya'ni kitobning xotimasi shu vaqtgacha u mavzularda bir mag'zini xulosaviy suratda keltiradilar biz har bir bosqichni ortidan o'sha bosqichlarda sodir bo'lgan natijani keltirishlikni odat qilgandek deydilar shuning uchun ham mana bu yerda usmon roziyallohu anhu bilan arozu anhuni xilofot zamonlarida bo'lgan ixtiloflarni natijasini keltirmoqchimiz buning sababi bitta edi musulmonlar birdamligi bo'linganligi va tarqalganligining sababi usmon roziyallohu anhu amirul mo'minning qatli edi u kishi qatl bo'lganda qatl bo'lishlaridan avval bir odamlar u kishiga bir ishlarni ta'na qilib chiqdilar va u kishiga qarshi qo'zg'olon qilib u hovlilarini qamalga oldilar u kishidan o'zlarini xalifalikdan olib tashlashlikdan boshqa narsani qabul qilmadilar va bunda bir soxta uyushtirilgan maktubni hujjat qilib oldilar u maktubda davo qilingandiki usmon roziyallohu anhu misrning hokimiga o'zlarini qo'l ostidagilari hokim misr hokimiga maktub jo'natgan mishlar u maktubda qo'zg'olonchilarni o'ldirib yuborishga ba'zilarini esa darralashga buyurganmishlar da shunaqangi maktub uyushtirildi u kishi buni tan olmadilar va o'zlarini xalifalikdan olib tashlashlikdan ah, ham bosh tortdilar oxiri u kishini hovlilarida islom poytaxtida madinada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shahrida harom shaharda va hattoki jinoyatchilar omonda bo'laydigan gunohkorlar u yerda panohlanadigan shaharda u kishini o'ldirdilar na rasululloh sollallohu alayhi vassallamni hurmatini qilmadilar naki xalifaga bergan ahdlariga vafo qilmadilar odamlar shunda keyin uch qismga taqsimlanib qoldilar bu voqeaga munosabat bildirib kimdir bayatidan bosh tortib ubordi ya'ni usmon roziyallohu anhuni haligi qatl qilganlar bayatdan bosh tortgani uchun qatl qildida bular uyushgan jinoyatchilar to'dasi edi ularning ko'zlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni suhbati bilan nurlanmagan odamlar edi bular ya'ni qalbi ochilmagan edi demoqchida rasululloh sollallohu alayhi vassallamni sahobalaridan emas edi bular aksari ya'ni xullas bular, bular bayatni buzib işte, yuborishdi usm rozhanhuga u kishini xalifa emas deb o'ldirishdi işte ya'ni ba'zilar usmon roziyallahu anhuga bergan bayatida turdi u kishini himoya qildi hattoki ummatning aksari mana shular va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini ham aksari shular a'ni sahobalar usmon roziyalh anhuni himoya qilishdida va norozi bo'lishdi qatl qilinganlariga ba'zilar bo'lsa chetda turdi u kishiga yordam ham bermadi u kishiga qarshi yordam ham bermadi ya'ni aralashmadida fitnaga chetda turdi ba'zilar ammo birinchi toifa mon rozlahu anhuga bayatni buzib yuborganlar ular aniqki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga xilof ish qildilar chunki kitobning boshida o'tdik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imomga qarshi chiqishdan qaytarganlar yani boshliqqa qarshi chiqishlikdan musulmon boshliqqa va uni biror yo'li yo'q deganlar illo kufr bo'lishi kerak ochiq kufr quyoshdek ravshan kufr bo'lishligi kerak tavil yo'q darajadagi kufr bo'lishi kerak buni esa ularni birontasi aytolmadi ya'ni bir hujjat dalil keltirib berisha olmadi usmon roziyallahu ahni kofirligiga ilo g'ulat g'ulu ketganlarigina asossiz ravishda u kishiga takfir chiqarishdi asossiz edi takfirlari ham shuning uchun bularning kalomlari o'zlariga rad qilindi jamiki ummat tomonidan hatto shiyalar ham u kishiga ko'p ishlarni tanqid qiladi usmon roziyallohu anhuga lekin u ishlarini mana o'tdik tahlil qilsak shariat chegarasidan chiqmaydi masalan qarindoshini voliy qilgani yoki bir katta katta pullarni birovlarga berib yuborganlilari shariat chegarasidan chiqmaydi asli qarasak buni o'tdik ammo u kishiga bergan bayatida vafo qilib turganlar ular madinada turgan sahobalar aksari ular mag'lub bo'ldilar ya'ni kuchlari yetmadi usmon roziyallohu anhuni himoya qilishga qo'zg'olonchilarga qarshi turishga imkoniyatlari yetmadi ularni va qarshi turganlari ozor berildilar ba'zilari qatl qilindilar ba'zilari jarohatlandilar masalan hasan roziyallohu anhu ham o'sha yerda himoya qilaman deb usmon roziyallohu anhuni jarohatlandilar va qolganlari qolgan shaharlarda edi ya'ni yetib kelishga ulgurishmadi sahobalar ular u kishining yordamiga chiqishdi lekin xabarlar u kishiga ularga yetib kelganda usmon roziyallohu anhu qatl bo'lgandilar shuning uchun ham ish bitgandan keyingina xabarlar yetib bordi ularga bu ikkinchi toifa mana ammo chetda turganlar bo'lsa ya'ni u kishiga yordam ham bermadi u kishini dushmanlariga ham yordam bermadi chetda turganlar ular bu darajaga usmon roziyalloh anhuni qatliga boradi deb o'ylamaganlar bu ishni işte. bildilar to'g'ri usmon roziyallohu anhuga qarshi qo'zg'olon bo'lyapti nega yordam bermay o'tirdilar chunki ular qatlga boradi deb o'ylamaganlar bu narsani chunki o'ylaganlarki ular usmon roziyallohu anhuni ularni qo'lida bir asir bo'lib qoldi deb o'ylaganlar qo'zg'olonchilarni qo'lida endi asirlarni o'ldirish garchi kofir asir bo'lsa ham odatda bunaqa narsa yo'q edi islomda shuning uchun sahobalar birontasi usmon qatl bo'ladi deb o'ylamaganlar usmon bor yo'g'i asir <laughs> tushdi deganlar <laughs> lekin qatl bo'ladi degan narsa chunki kofirlarni asrini ham qatl qatil qilinmasdiku kofirlarni asrini ham mana badrda qo'yib yuborildi boshqa janglarda endi bu usmon roziyallohu anhudek odamni qatl qilinadi deb hech kim o'ylamagan shuning uchun ham hech kim gumon qilmaslik kerakki ali roziyallohu anhu zubayr <laughs> tolhadek odamlar <laughs> bu qarab o'tirgan usmonni o'ldirilishligiga deb gumon qilmang deyapti ular hech o'ylamagan bu qo'zg'olonchilarni maqsadi usmonni o'ldirish deb ular qarab o'tirmasdi o'z nafsini qizg'anib usmon roziyallohu anhudan jonini ayab o'tirmasdi deyapti ya'ni o'zlari ham o'lib ketardi kerak bo'lsa yoki u kishini qutqarishardi agar vaziyat shu darajaga borishini bilishganda bu gaplarni aytayotganlarini sababi sahobalar nimaga qarab o'tirgan demang qarab o'tirmagan ular bu darajaga boradi deb o'ylashmagan olloh nimani istagan bo'lsa shuni istadi ollohning qazo qadarini rad qiluvchi yo'q shu narsa bo'lishi kerak ekan ya'ni usmon roziyallohu anhu qatl bo'ldilar ummat keyin shunda firqalanib ketdi chunki bu oson ish emas edi bu ko'z yumib qo'yiladigan narsa emas edida shuning uchun ham <laughs> firqalanildi ya'ni bir firqa u kishini o'ldirganlarga qattiq intiqom olish ruhida yashadi hamma narsadan avval ana o'shalarga ollohning haddini qoim qilish kerak o'sha qotillardan qasos olish kerak deb shu ruh bilan yashashdi so'ngra bu orada shuro ahli ahli hall val aqd ummat ichidan ular jamlanib o'ldirilgan halifaning o'rniga yangi halifa saylashdi va bular yani kanki, bu Dib, bular aytayaptkanki bu keyin xalifa qilamiz deb davo qildilar bir guruh musulmonlar bular jumladan mana usmon roziyallohu anhuning urg'aymoqlari ya'ni aytyaptiki birinchi usmonni qotillaridan qasos olamizda keyin ahli hall va aqd jamlanadida keyin uni o'rniga xalifa tanlaymiz deb usmon roziyallohu anhuni qavm qarindoshlari ularning boshida kattasi ibn abu sufyon roziyallohu anhu shomning amiri va u kishiga ergashgan ko'pchilik boshqa sahobalar masalan tolha zubayr umul mo'min oysha va amr ibn oz va boshqalar roziyallohu anhu bular hammasi bir guruh bo'ldi xullas ya'ni birinchi ish nima edi usmonni qotillarini o'ldirish keyin esa xalifa saylaymiz deb bular shu qarorga keldilar bir firqa bo'lsa o'ylardilarki birinchi darajalik ish avlaviyot musulmonlarga hozir xalifani qoim qilish deb o'ylardilar so'ngra o'sha xalifa orqali qotillarga ollohning hukmi ijro qilinadi derdilar holatlar tinchsin dedilar va qasos ishi qiyinlashib ketmasin musulmonlar askarlari jamlansin o'sha qotillar qo'zg'olonchilardan qasos olishga qudrati yetsin deb kutdilar bular kim ali ibn abu tolib roziyallohu anhu boshchiligidagi sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ko'pchiligi ham bu fikrda edilar mana bu ikkinchi guruh bo'ldimi uchinchi guruh esa usmon roziyallohu anhuning qotillarini o'zi tabiiyki ular qilgan ishlarida to'g'ri ish qildik deb o'ylardilar hech qasosga haqlik deb o'ylamasdilar o'zlarini ummat xullas mana shunaqangi uch guruhga bo'linib ketdi mana shunda musulmonlar madinada turdilar ularning ichida ko'p sahobalar bor edi ular ali roziyallohu anhuga musulmonlarga xalifa qilib bayat berib yubordilar mana yani bu ali roziyallohu anhuning fikriga to'g'ri kelmagan fikrdagilar ya'ni qarshi fikr tomonlar ular bu bayatdan bosh tortishdi va musulmonlarni uch olishga qotillardan qasos olishga chaqirishdi Allohning haddini qoyim qilishga chaqirishdi shuning uchun zubayr tolha roziyallohu anhular va Ummul mu'minin oyisha roziyallohu anhular basraga e ketdilar basra ahlidan borib usmonni qotillaridan qasos olishga yordam so'radilar basra ahlidan bir jamoat ularga muvofiq bo'ldi boshqa jamoat muxolif bo'ldi keyin faaddu man asiyan ular ya'ni o'sha şey, ali nima oysha onamiz zuber tolhalar ali emas oysha onamiz zuber tolhalar o'zlariga muxolif bo'lganlarni osiy sanadilar ollohning haddini qoyim qilishdan bosh tortayotgan sanadilar ya'ni shariat tadbiq qilishdan yuz o'girayotgan deb sanadilarda ularni va keyin urush qildilar basra ahliga zubeyr tolha oysha onamiz hattoki o'sha usmonni qotillaridan ba'zilarini o'ldirdilar olti yuztachasini o'ldirdi dediku oysha onamiz boshchiligidagi jamoat zubayr tolha boshchiligidagi jamoat basra ahlidan borib o'sha qotillarni olti yuztachasini o'ldirgan ammo amiru muminin ali roziyallohu anhu bo'lsa bularni bu qilgan ishini amirning itoatidan chiqish deb sanadilar amirni buyrug'isiz qildi deb sanadilarda chunki u kishi o'yladilarki o'zlarining bayatlari tamomiy bo'lgan deb bilardilar madinada hozir bo'lgan kishilar bilan bayat bajo bo'ldi deb kishi e'tiqod qilardilar va hozir bo'lmaganlarga ham bu bay'at lozim deb e'tiqod qilardilar shuning uchun keyin basraga ke yo'lga chiqdilar bay'at bermayotganlarga qarshi urush qilish uchun ular bilan urush qildilar oxiri mana jamal voqeasi bo'ldi o'tdik o'sha yerda oxiri ular basradigilar ali roziyalohu anhuning toati ostiga kirdilar kattalari o'ldirilgandi keyin umr mo'minin oysha onamizni bo'lsa uylariga qaytarib yubordilar so'ngra ibn moviyaib sufyon roziyallohu anhuga urush qilishga azmi qaror qildilar xuddiki basrani qul ostilariga kirgizganlaridek shomni ham ya'ni movriy roziyallohu anhuni ham qul ostimga kirgizaman deb urush qilishga harakat qildilar shunda kimdir aytishi mumkinda o'zi qo'yib qo'ysalar bo'lmasmi deb yo'q ikkita xalifa bo'lishi mumkin emas chunki shuning uchun ali roziyallohu anhuni bu qilgan ishlari to'g'ri bo'lgan yaxshilikcha bayatga chaqirdilar mo oz u kishi bayatga kelmadilar endi de urishaman dedilar bu musulmon musulmon bilan urushishni nima kerak edi de shu deyilmaydi bu ollohni buyrug'i bir xalifalik tiklanib turgan joyda boshqa odamlar o'zlas yuraverishi mumkin emas suing uchun ham ali roziyallohu anhu ularga urush qilganlar ikkita xalifa bo'lmaydi hech qachon so'ngra shunday qilib man moy rozilu anhuga urush qilishga azmi qaror qildilar va u kishining fikridagi hammaga urush qilishga qaysi viloyatlarda bo'lsa ham agar o'zlarini toatlariga kirmasa ular ya'ni alio toatiga kirishmasa urush qilishlikka azmi qaror qildilar endi ular ham qanday itoat qilsin edi deydilar chunki ularning shayxi o'ldirildiku axir ya'ni usmon rozialh ularni amiru mo'minini o'ldirildiku ularni qotilidan qasos olish ularda eng muhim narsa bo'lib qolgandi qanday qilib ular qo'yib qo'yishardi endi uni qasosni ya'ni yoki kechiktirishardi bu narsani ular o'z navbatida ular ham mana shuni ollohga isyon deb sanadilar lekin biz aytdik e bu allohga isyon emas chunki qancha qancha musulmonlar o'ldirilyapti rasululloh zamonida ham o'ldirilgan hammasini qasosini ololmaganlarku rasululloh shuning uchun bu kechiktirib turish allohga isyon degani emas ana shundan bildingiz mana ali rozilou davolari to'g'riroq bo'lganini narigi tomonni davosidan avlaviyat kim tomonda deydi hozir rostdan ham ali roziy anhu tomonda nargi u tomonda emas avloviyot avlaviyot degani ya'ni o'sha birlamchi darajadagi ish eng birinchi qilinadigan ish ammo ular bo'lsa bu narsani ollohni hududlarini bekor qilish deb o'ylardilar ya'ni shariat tadbiq qilmayapsizlar deb o'ylardilarda de. va ali roziyallohu anhuni xalifaga yordam berishda işte, bo'shashganlikda aybladilar siz qarab o'tirdigiz madinada bo'lib usmonga yordam bermay deb aybladilarda ana shuning uchun yuqorida muqaddima qilib o'tdilar bu kishi muallif ali roziyallohu au qarab o'tirmadi o'g'lini jonini xatarga qo'yib hasan husaynlarni jo'natib yubordiyu o'sha yerga ular lekin baribir tushunmadida buni narigi tomon ya'ni mozanhu tomon xalifaga yordam berishda bo'shashdi siz deb alanhuga shunaqa tuhmat qildilar ya'ni aybladilar va uni ustiga uning qotillarini o'zingizni askarlaringiz ichida boshpana berib ularni olib yuribsiz deb aybladilar lekin buni xohlab qilmadilar kuch yo'qligidan bularga ya'ni hozir qo'zg'olon qiladi bular deb ularni ya'ni o'ldirmadilar i rozi emasdilar lekin ularga lekin ular buni ham tushunmasdi chunki ular aytardiki mana basra ahlini borib hech narsasiga qaramay o'ldirib yubordingizku ha shom ahliga borib urush qilmoqchi edizku endi nimaga xavorijlarga kelganda ularni o'ldirib yuborsak hozir qabilalari qo'zg'olon qilib yuboradi deb qo'rqyapsiz deb mana shu tomondan ular ayblardi rostdan shunda shubha tug'ilishi mumkin nimaga bunday qilganlar rostdan ham ya'ni havorijlarni o'ldirib yuborsak fitna chiqib ketadi deyaptilarda e'tibor bering qarang ammo basralilarga urush qilaveryaptilar o'ldirib borsalar ham e ularni yoki shomliklarga urush qilganlar mana sifin jangida aytdiku qirq mingtaga yaqin narigi tomondan odamlar o'lib ketgan a o'sha qirq mingta odam o'lib ketgandan ko'ra hozir ikki mingta uch mingta usmon roziyallohu anhuga qo'zg'olon qilganlarni o'ldirib yuborilsa yengilroq emasmidi nimaga ali roziyallohu anhu usmonni qotillarini o'ldirishga kelganda unda fitna chiqib ketadi deganlarda lekin o'sha usmonni qotillarini talab qilayotganlarda esa ularga urush qilib kerak bo'lsa o'ldirganlar ham chunki bilgan bilmagan bilan barobar emas nima degani bu ya'ni mana usmonni qotillari bu havorijh parosatsiz shunaqangi bir nodon odamlar bular munofiqlar ular bilmaydi johillar ular lekin hozir usmonni qotillarini qonini talab qilib kerak bo'lsa ali rozloh bilan urushayotganlar bo'lsa bular baribir tushungan odamlar bo'lgan musulmonlar bo'lgan anavu tushunmagan odamni o'ldirsangiz u parazit u aytamizku bir bossangiz beshta bo'lib bo'linib ketadi u ko'payib ketadi ya'ni lekin mana bular bo'lsa unaqa qilib hech qachon bir musulmonlarga shuni fitna qiladi deb o'ylamaganlar ali o'ylamaganlarshuning uchun ham tushunmaydiganlarni qo'yib qo'yganlarda tushunaydiganlarga ko'p tanbeh beraverganlar bu o'zimizni bir nimada ham borku o'zbekchilikda ham ha endi mana vu tushunmaydi siz tushunasizku axir deb bir tushungan odamga tanbeh berasizku ha bu nodon tushunmaydi buni bunga gapni foydasi yo'q deysiz ana shu uslubda ali roziyallohu anhu shuning uchun lan qo'yib qo'yganlarda roz ahu qotillarini ya'nirozanu ularga urush qilishgach ya'ni haligi mou tomondagilarga ular ham o'z navbatida ali rozizyllohu urush qilishdi va shu bilan qilich tinimsiz musulmonlar bo'ynida ishladi ya'ni tinimsiz musulmonlar bo'ynida qilich ko'tarilmadi mana bu narsani moiy roziyallohu anhu bilan u kishining ahoblari ko'rishganda amirul mumin ali roziyallohu anhuga sulh taklif qilishdi o'rtada ollohning kitobini hakam qilaylik dedilar buni ali rozizyallohu anhu qabul qildilar lekin u kishining armiyasidagi aksar ask askarlar bu narsaga rozi edi va narigi tomon ham rozi edi faqat bir guruh o'rtada havorijlar norozi bo'lib chiqdi bunaqangi hakam qilishlikdan ya'ni shunga qaramay ikki firqa ham o'zlaridan bir kishini kishini tanlab ikkita hakam tanladilar ya'ni alihu tomon ham tomon ham ular kim ali rozahu tomonidan abu muso nashariy morozil anhu tomondan amr ibdul oz ikkita hakam tanladilar lekin ikkala hakam ham ikki toifaning o'rtasida hukm qilishga isloh qilishga muvaffaq bo'lmadilar ya'ni natija bermadi hakam qilishligham ular o'zlarining uh, ahdlarida sahifalarida ya'ni sulh sahifasida alini ham moviyani ham roziyallohu anhu olib tashlashlikni taklif qildilar shundan keyin musulmonlar o'zlariga o'zlari xohlagan kishini xalifa qilib tanlasin dedilar ularning har biri o'zi nomzod deb bilgan odamni taklif qildi narigi tomon esa uni qabul qilmadi ya'ni o'tdikku mana abu muso nashariy abdullohni umar taklif qildi amr ibn iboz bo'lsa sad ibn abu abuqo taklif qildi ikkalasiga ham bir biriga qilgan taklifi yoqmadi shunday bo'lib hech narsaga kelish olmay ajrab ketishdi bu tahkimning ya'ni hakam qilishning natijasidan mobir o'yladilar ki ali bo'ldi olib tashlandi xalifalikdan deb o'yladilar ummat xalifasiz qoldi hozir deb o'ylaganlarda shuning uchun ham abu sufyon roziyallohu an mana katta umid paydo bo'ldi u kishidan xalifalikka ki, o'tirishlikka musulmonlarni boshi bo'lishlikka chunki ummat boshsiz qoldi deb o'ylaganlarda de. abu muso bilan amr olib tashladi xilofatdan alini endi menga qoldi deb o'yladilar moroziyllohan va chunki u kishiga e, rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashablaridan ham ko'pchiligi bayat bergandi ya'ni moroziyllohu anu u kishida haqiqatdan xalifalikka layoqati bor deb e'tiqod qilishardi siyosatlari go'zal edi shuning uchun u kishiga xalifalikka bay'at berishdi va bu arada esa ali roziyallohu anhu ning askarlarida firqa boshlandi va itoatsizlik yengiltaklik jamoatlar paydo bo'la boshladi ulardan bir firqasi bu ali rozlou anhu moviy bilan o'rtalarida hakam qilganliklarini kufrga chiqarishdi va zalolatga chiqarishdi hukm faqat ollohniki bo'lishi kerak edi ali ollohdan boshqani hakam qildi kishilarni hakam qildi ollohning ishida deb kofirga chiqarishdi hattoki haorijlar bilan bir guruh bo'lsa aliz anuning bu ishini yaxshi sanashdi işte. ikkiga bo'linib qoldi shundan keyin mana shu yerda mana shiyalar chiqdi keyin aanuga qattiq vuju qo'yganlar shiyalar chiqdi har bir firqa boshqasiga dushmanlik qila boshladi ya'ni jamoatini o'zida ham va hakam qilishlikni qabih sanaganlar aauing jamoatidan ajrab chiqib ketdilar shunda shundan keyin alizu ular bilan mashg'ul bo'lib qoldilar bir necha marta ularga urush qildilar ulardan ko'pchiligini o'ldirdilar qolganlari qochib qoldi havorijlar bilan xullas mashg'ul bo'lib qoldilar ali roziyallohu anhu ularda xalifalarga qarshi chiqish mazhabi o'rnashib qolgandi ya'ni havorijlik mazhabi ular bu xalifalikka o'zlarining e'tiqodi bilan e'tiqod qilgan kishinigina loyiq deb bilardilar ya'ni o'zlariga o'xshagan bitta havorijgina xalifa bo'lishga loyiq deb bilardilarda aliyni ham moviyani ham xohlamasdilar ana shu uchun xalifalarni ko'p vaqt mashg'ul qildilar ular va ko'p vaqt dushmanga jihod qilishdan chalg'itdilar havorijlarni doim qilgan ishi mana shunaqa ummat oldinga ketayotgan joyda kelib ummatni orqaga tortadi dushman bilan mashg'ul bo'lib turgan ummatni kelib o'zi bilan mashg'ul qiladi shuning uchun ham hadisda bularni jahannamni iti deyilgan nega shu ta'rif aytilgan qarang xavorijlarga jahannamni iti deb nega it ya'ni chunki kuchukni bir odati bor masalan ko'chada ketayotgan joyingizda sizni vaqtingizni olib oyog'inizga tarmashaveradi havorijlarni ana shunaqa odati bor to'g'ri yo'lda ketayotgan odamlarga yopishib olib bu yerda kofir turib o'zi kofirga qarshi urushib yurgan odamlarga yopishib olib oyog'iga tarmashib an u chalg'itaveradi uni shuning uchun ham kuchukka o'xshatirilgan ularni hozir mana qarang buni jihod sohasida ham topasiz tasdig'ini davat sohasida ham topasiz kofir ko'rishib yotgan odamni kelib orqasidan pichoq urib uni ishni işte oldini olib yotadi davat sohasida ham topasiz degani siz chiqib gohida masalan tog'utlarga gapirib yotasiz saroy mullalariga gapirib yotasiz sizni orqangizdan kelib kim qayday gaplarni bahona qilib uni ichidan topib chiqib haligi saroy mulla qolib ketib sizni yomonlab yotadi qiziq bulardan shunaqa kallani shunaqa ishlaydi hozir qo'yibtur bu gapni saroy mullaga hozir qilinayotgan ishda işte, endi shuni ko'tarib chiqish hozir kerakmi degan narsani tushunmaydi yoki bir tog'utga gapirilayotgan joyda endi shuni ko'tarib chiqib shuni endi hozir ishni buzish kerakmi degan narsani tushunmaydi ana shu havorijlarni qadimdan odati bundan ogoh bo'lish kerak hozir ham tushunmayaptida ha, ko'p toliblar mana shu narsani ozi bilib bilmay ko'pchilik shuning uchun ham mana shunaqangi mazhabga qarab ketyapti xavorijlik mazhabiga qarab odat mana shunaqa bo'ladi ularda doimo oldinga qarab ketayotgan odamni chalg'itadi ana shuni aytyapti dushmanlarga jihod qilish to'xtab qoldi masalan o'n yillarcha to'xtab qoldi dushmanlarga jihod qilish xorijlari deb munofiqlarni deb ammo alroz anhuing shiyalari ya'ni jamoatlari ular movi roziyallohu anhuning bu fellarini ya'ni o'zlarini xalifa qilganliklarini xilofat talab qilishliklarini shubhalik ish sanashdi munkar ish sanashdi ya'ni chunki ular mobir roziyallohu anhuni ali roziyallohu anhuga taqqoslab ko'rishdi qarashdiki mobir roziyallohu anhu marjuh ya'ni alidek haqlik emas halifalikka ali turib u kishi xalifa bo'lishga haqli emas deb bildilar shuning uchun ham yana qaytib shomga hujum qilishlikni istadilar ali roziyallohu anhuning jamoati lekin ajal bitilgan ekan roziyalohu anhuning hayotlariga hukm o'qildi va u kishining jonlari olindi va u kishi robbilariga yo'liqdilar ya'ni havorij kelib o'ldirdi u kishini boshidan qilich bilan urib yani shomga ketaman deb turgan joylarida qatl bo'ldilar ali roziyalohuanhu shunda assayid ibn sayid keldilar ya'ni sayid o'g'li sayid ya'ni hasan ibn ali roziyallohu anhu keldilar va ummat o'rtasini isloh qildilar va ummat kalimasini birlashtirdilar firqalanishlikni chetlatdilar ummatdan lekin ko'ngillar baribir ichida ginani berkitib yurardi ya'ni hasan roziyallohu anhu xilofatni birlashtirdilar deb o'tdiku lekin birlashgan bilan baribir ikki tomonni haligi mutassiblari piching piching qilib yuraverganda bir biriga shuning uchun ham hali mana ummaviylar xilofatida o'tamiz inshaalloh bu bilan bo'ldi degani emas edi hali hasan roziyallohu anhuni zamonida bo'ldi to'g'ri hasan roziyallohu anhu o'tganlaridan keyin keyingi zamonlarda moi roziyallohu zamonidan keyin yana boshlangan qaytib bu narsalar fitnalar ko'tarilgan abdulloh zubayr qatl bo'lgan madina qancha qon to'kilingan madinada xullas bu tinjimadi baribir odamlar ko'nglida gina qolib ketgandida ali roziyallohu anhuning jamoati alining farzandlarida buni haqdor deb o'ylardilar ahli bayt bu ishga haqli deb shundan shiyalar kelib chiqdi keyin mana bir guruh ali rozanovning jamoatidan hammasi siya demaymiz albatta bir guruh shiyalar chiqib keldi shundan ular ali alauing avlodiga talab qilishardi halifalikni har qachon bir fursat bo'lib qolsa birdaniga alini bolalari haqli deb chiqaverishardi oxirgi mana husaynni olib chiqishgan roziyallohu anhuni siz o'sha yerda haqlisiz deb yazid ibn moviyga qarshi uni o'tamiz hali bi'zi <us> bir narsani aytib o'tishimiz kerak rostdan tarix siyratlar kitoblarida aytilingan hasan roziyallohu anhu xilofotni moviya roziyallohu anhuga topshirdilarku o'shanda hasan roziyallohu anhu shart qilgan bo'lganlar men xilofatni faqat sizga topshiryapman deganlar moviya roziyallohu anhuga ya'ni sizdan keyin bu ish agar men tirik bo'lsam menga qoladi deganlar hasan roziyallohu anhu agar men tirik bo'lmasam shuro ahli kim halifa qilinishlikni saylaydi deganlar o'zicha bitta odamni halifa qilishga haqqisi yo'q deganlar bu shartga moviy roziyallohu anhu rozi bo'lganlar bu shartga moi roziyallohu anhu rozi bo'lganlar lekin ollohni taqdiri ekan hasan roziyallohu anhu ko'pga bormasdan vafot etdilar shuning uchun keyin bu yoqda moi roziyallohu anhu o'zlarini o'g'illarini halifalikka qoldirib ketganlar keyin mana bu narsa qolgan mana hasan roziyallohu anhuni atbolarini jahlini chiqargan mana hasanga ahd bergandiku moviya shu'ro bilan qilamiz degandiku ana shuro bilan qilmadi yana ahdni buzdi de bular deb keyin husayn roziyallohu anhu keyin boshqa jamoatlar mana o'sha umoviylarga qarshi hurush qilavergan baribir abdulloh bu yoqdan mana hech moviyani endi avlodini haqqi yo'q deb abdulloh zubayr roziyallohu anhu o'zlari makkada xalifalikka bayat olganlar yani ana shundan yana o'sha eski to'polon yana boshlangan xullas buni hali o'tamiz inshaalloh yana hali sahobalar zamonida ko'p fitnalar hali oldinda turibdi ya'ni va mazahib ularni bir mazhablari chiqdi shuni ortidan masalanshiya mazhabi shiylarni o'zini ichida necha xil mazhabga bo'linib ketdi ular rofiziylar alaviylar har xil mazhablar chiqib ketdida shiyalarni har xil millatlar kelib chiqdi ularni hammasini to'liq keltiramiz desak qalam ojizlik qiladi deyapti ya'ni shu darajada firqa chiqdiki endi sirobi yo'qda ya'ni havorijlar esa tinimsiz bu yerda inil illa lillah deb chiqardi tahkim qilishlikni zalolat deb chiqishardi shundan boshqa gapni bilmasdi ular bayatni ular shuro bilan bo'lishi kerak deb hamma xalifaga qarshi chiqaverardi shuro kim desa ular bo'lishi kerak ekanda ahli va ular o'zining mazhabiga e'tiqodiga ko'ra bo'lgan kishinigina xalifa bo'ladi deb shundan boshqasiga unashmasdi ular ham o'zlari bir necha xil firqalarga bo'linib ketishdi hammani o'zini ergashadigan mazhabi bor edi va bizning adavlatul umaviya kitobimizda hali inshaalloh bu mavzular keladi deyaptilar ya'ni muallif muhammad xudoriy umoviylar davlati haqida ham bir kitob yozganlar lekin topolmadim men kitobni qanaqa kitob ekan faqat bu kishini muhozaralari bor ya'ni shu umaviylar davlati haqida yozgan muhozaralari ya'ni darslari uyushtirilgan darslar universitetlarda dars o'tganlar al asharda boshqada shunaqa darslari bor biz boshqa kitoblar ham ko'p inshaalloh boshqa kitoblardan o'qiymiz biz uni ya'ni umuviylar davlati haqidagi xabarlarni aslida esa hech kimga sir emaski ali roziyallohu anhu ham moiy roziyallohu anhu ham ikkalari ham narigi tomonni xato qilyapti deb o'ylardilar va sunnatga xilof qilyapti deb o'ylardilar aks holda ikkala tomonga ham narigi tomonga qarshi hujum qilish urush qilish joiz bo'lmasdi ya'ni ali roziyallohu anhu ham roziyallohu h xato qilyapti sunnatga xilof qilyapti deb o'ylardilar o'z navbatida moi roziyallohu anhu ha alini xato qilyapti sunnatga xilof qilyapti deb o'ylardilar endi ana shuni istihod deyiladi siz hech kimni o'zizni yo'lizga olmaysiz faqat lekin agar xalifalik bo'lsa kim xalifa bo'lsa bu yerda narigi tomon o'zimcha meni fikrim menimcha degan gapni gapirishga haqqi yo'q gapirsa ham o'ziga o'zi gapirishi kerak ummatni ichiga chiqib firqa solishga haqqi yo'q shuning uchun ham aytdik mana qavlda kim haq iedi bu yerda ali roziyallohu anhu haqi edilar mo roziyallohu anhuni ti marjuedi ya'ni garchi o'zlarini to'g'ri deb o'ylasalari a to'gri moirozilaui isihodi ya'ni usmonni qotillaridan qasos olish kerak degan narsa lekin hozir to'g'ri emas ya'ni o'sha vaqtda to'g'ri emas edi şu, ali aluga qarshi chiqayotgan vaqtlarida bu vaqti emas edi u takror takror aytyapmiz biz bu narsalarni toki odamlarni e'tiqodiga o'rnashsin bir narsa to'g'ri degani hamma vaqt to'g'ri degani emas to'g'ri ish lekin hozir emas bu ana yani shu xatosini asosi edi ya'ni agar u kishi bir o'zlarini to'g'ri deb bilmasalar ali roziyalohu ahuga urush qilmasdilar deyapti o'zlarini to'g'ri deb o'yladilar u kishi hattoki mana amiru mu'minin ali roziyallohu anhu movi roziyallohu anhuga qarshi duybat qilganlar u kishi namozlarida deyiladi xuddi shuningdek moir roziyallohu anhu ham ali roziyallohu anhuni duaybat qilganlar deyiladi endi bu dubat qilish u kufr degangagina bo'lmaydi faqat masalan bir musulmon hozir sizga kelib zulm qilsa duoybat qilasizmi ey qanday bo'ladi bu deb birdan ajablanmaslik kerakda nahot ali moviyani duoybat qilgan nahot moviya alini duoybat qilgan duoybat degani faqat kofirga bo'lmaydiki bir odam sizga kelib zulm qilsa ey olloh shu odam menga zulm qilyapti meni haqqimni olib ber deb duobat qilasizku uni shu nazarda tutilyaptid bu yerda qarg'ib haligi jahannamiy bo'lsin do'zaxiy bo'lsin emas zulm qilyapti menga deb ikki tomon ham bir birini duobat qilgan mana bu ham ko'p insonni hozir ko'zini ochishga chaqiradigan masala demak gohida mazlum doibat qilsa zolimga gohida zolim ham o'zini mazlum deb o'ylar ekan qarang mana shu yerda hozir aniqki bir tomon zulm qilgan narigi tomonga to'g'rimi rojiq qovda shuning uchun ham aytdik masala aroza zulm qilganlar qilgan ishlari bilan lekin u kishi o'zlarini mazlum deb o'ylardilar ya'ni m o'zlarini mazlum deb o'ylardilar u ksh ko'ryapsizmi demak hamma vaqt siz o'zingizni mazlum deb o'ylayverishingiz to'g'ri bo'lmas kan odam qarash kerak ehtimol siz zolim bo'lib chiqishingiz mumkin ko'p mana shuni hozir oila masalalarida kuzatamiz ikki tomon ham mazlum bo'lib chirqillab chiqadi er ham xotin ham erdan eshitsangiz he o'lib ketsin shunday ham bo'ladimi mana ayol deysiz ayoldan eshitsangiz he o'ldirib yuborgisi keladi mana erkakni shunda ham pastkash bo'ladimi bu erkak deysiz Ha, hamma o'zini mazlum deb o'ylaveradi shuning uchun ham bir tomonni eshitib odam yoki o'zini mazlum deb o'ylaganini bilib men mazlumman deb o'ylmaslik kerak siz mazlum bo'lgan taqdiringizda ham qisman mazlum bo'lishingiz mumkin qisman zolim bo'lishingiz mumkin ba'zi masalalarda mazlum bo'lganingiz bilan ba'zi masalalarda undanda zolim bo'lishingiz mumkin narigi tomonga shuning uchun siz odamlarga faqat o'zizni mazlumligigizni ru'kach qilavermang insofingiz bo'lsa qilib qo'ygan zulmimizni ham aytingda narigi tomonga qilib qo'ygan zulmizni ham ana shu uchun ikki tomonni eshitilinadi bir gapni eshitib olib bir tomondan xulosa chiqarilmaydi yomonlashga shoshilinmaydi hamma mazlum bo'lgan odam mazlum bo'lavermaydi aytyaptilar hozir mana ikkilarlari ham ali roziyallohu anhu ham morozillahu anhuni dubat qiladar mu rozialohaular ammo la'natladi degani xabarlar bo'lsa u yolg'on hech qachon bir birini la'natlamagan ular mo'min la'natlanmaydi kimdir aytadi hozir duoabat nima edi deydi sizni biz hozir johilligimizdan shunday bo'lib qolganmiz duoybad qilish desa shu qarg'ash la'natlashdan boshqa narsani bilmaymiz la'nat boshqa duybat boshqa sizga duoybat qilishga huquq bor bir musulmonni duoybat qilishga ya'ni sizga zulm qilganda ollohni ko'ziga ko'rsat ana shuni deyishga haqqingiz bor lekin la'natlashga haqqingiz yo'q la'natlash degani do'zaxiy bo'lsin deyish ollohni rahmatidan yiroq bo'lsin deyish jahannamda yonsin deyish <gablar> ana yani bu gaplar sahif emas hech qachon aliuu unaqangi qilib qarg'amagan o'z navbatida mnu hamhu unaqa qilib qarg'amagan ana shuni aytyaptilar bu tarixdagi yolg'on chunki biror bu raqiblar bir bir bu yerda hozir bu masalalarda narigi tomonga takfir bermagan deyapti la'natlash uchun la'natlash uchun takfir bergan bo'lishi kerak aks holda la'natlolmaydi balki mo'min deb e'tiqod qilardi har bir tomon narigi tomondan lekin osiy deb e'tiqod qilardi sizga mana bunga bir yetarlikcha dalil ikki firqadan ham sifin jangida jamal jangida o'ldirilganlarga ali alirou qanaqa muomala qildilar nimalar dedilar mana shu sizga yetarli dalil deyapti takfir bermaganlariga ya'ni o'ldirilganlarni janozasini o'qib ko'mdilar ikki tomondan ham ali aliroz ularni molini g'animat qilmadilar xotin bolalariga teginmadilar mol mulklarini o'sha bola chaqalariga taqsimlab berdilar qochgan pisganini quvlamadilar ana bu dalilki hech la'natlab urishmaganlar ularni ya'ni takfir berib ikki tomon ham bir biriga musulmon deb urishgan lekin tan olish kerak bu ali roziyallohu anhu adolatliroq bo'lganlar narigi tomonga morudan ko'ra ya'ni 'zlarini muxoliflariga insofliroq bo'lganlar bu buni dalili mana shu yuqorida aytganimidek janoza o'qib boshqa qilib ko'mayaptilar qochgan piskanni quvlamaganlar lekinmol ria u tarafdorlari nimalr qib yubordi ala tarafdorlarini masalan muhammad ibn abbakrni quvlab borib pisinib yotgan joyida uyni ichidan olib chiqib kelib bir xarobani ichidan o'ldirib eshakni ichiga tiqib yoqib yuborib qanaqangi ishlar bo'lib ketdi yoki ali roziyalohu anhunida misrga kelayotgan ashtar ismlik qo'mondonlarini e, yarim yo'lda yo'q qilib yuborishdiku zaharlab to'g'ri to'ri u qilmadilarni lekin u kishini atbolari qilishdi ana shu dalilki baribir rostdan ham ali roziyallohu anhu muholif tomonga insofliroq bo'lganlar narigi tomon o'zini muxolifiga qilgan insofidan ko'ra ali roziyallohu anhuni muxoliflariga insofliroq bo'lganlar hatto havorijlarni ham ko'rdikku mana u kishini o'ldirgan havorijda ham o'shani o'zini o'ldir dedilar musla qilma uni dedilar qavmi qarindoshni o'ldirma borib uchun dedilar bundan ortiq qanaqa insof bo'ladi ya'ni ha ibn allma shu tarix kitoblarida aytadilarki la'natlash xabari sahih emas to'g'ri duobat qilgandirlar <laughs> a narigi tomonni lekin la'natlamagan shundan keyin ham qiziq bugungi kunda keladi o'zi shu tarixda hosil bo'lgan narsalardan oz mozini o'qib olib ba'zi odamlar <laughs> deydilar <laughs> keyin ikkita firqaning <laughs> biriga guruhbozlik qilib narigi tomonni yomonlab la'natlab so'kib yotadi mana aytdikku yuqorida moviya degani uvillagan it degani moya deb haligi so'kib yotadi u kishini qarg'ab yotadi bizda ham bor shunaqangi johil ahmoqlar o'zimizni o'zbek millatida ham arablarni ichida ham o'sha o'zini ulamo sanaganlarni ba'zilardan shunaqangi toifalar bor mana shu uchun bu narsalar umuman to'g'ri emas bu guruhbozlik qilish ikki tomonni biriga to'g'ri emas bu narsa hatto mana yaqinda ko'rdiku shiyalarni qilgan ishini suriyada nimani qabri bor umar ibn abdulazizni u kishi o'sha umaviylardan bo'lganlar mana shu umaviylar podshohidan ya'ni ali rozi angaana shu qarshi bo'lgan podshohlikdan bo'lganlar ular nima qildi umar ibn abdulaziz bilan xotinini qabrini kavlab tupurishdi qabriga jasadiga o'lib yotgan odamni qabrini nimaga kavlaysan tupurganing bilan nima bo'ladi xotinini yana kavlashgan uni ustiga umar ibn abdulaziz qarshi chiqmaganku ali rozallohu anhuga ha u kishini ajdodlari qarshi chiqqan bo'lsa u kishini nima aybi bo rostdan umar ibn Abdulaziz kimni bilasiz aslida umar ibn abdulaziz ibn Marwan ibn al hakam Marwan ibn al hakam borku usmon roziyallohu anhuni qotilligida ishtirok etgan deyilngan qotillikda ishtirok etgan emas yani nima nima husaynni demoqchi edim uzr usmon deiman husaynni qotilligida ayblashgan ba'zilar uni hasanni ya'ni yanada to'g'roq aytsak hasanni husaynni emas Husaynni qotilligida yazidni ayblashadi ammo hasanni qotilligida marvonni ayblashadi xullas o'sha hasanni qotilligida ayblanganda bu marvon marvon ibun hakam o'tamiz hali siyratini zaharlab o'ldirgan degan gaplar allohu alam bilmaydi hech kim olloh biladi xullas o'sha odamni nabirasi bo'ladi umar ibn abdulaziz marvon ibn hakamni nabirasi bo'ladi shuning uchun ham nafrati bor bu shiyalarni abdulazizga o'shani navarasi bob aytyapmizki navarasi bo'lsa uni kishini nima aybi bor go'rini kovlab tupuryapti go'riga u kishi adolatli xalifa bo'lganlarku umar ibn abdulaziz ana odam firqa bo'lib qolsa ana shunaqa bo'lar ekanda ha bu o'zi palonchani bolasi deb mutassiflik qilib nasliga qarab tana qilishni boshlaydi tashayyo qiladi deyapti ya'ni ikkita firqani biriga guruhbozlik qilib mutasiflik qiladi narigi firqani yomon ko'radi bu islom dinidan biron narsaga to'g'ri kelmaydi bunday qilishlik u odamlar fikrida bir biriga qarshi bo'lgan to'g'ri sahobalar ya'ni lekin havosiga ergashmagan hech kim hozirgilarga o'xshab ya'ni uni qonini molini obro'sini halollab bir birini balki hammalari amallarida ollohni istaganlar niyatlari xolis bo'lgan hammalarini ular hammalari rasululloh sollallohu alayhi vassallamning ashoblari u kishidan dinni to'g'ridan to'g'ri olgan zotlar va bizga shu dinni naql qilgan zotlar ularga tana qilish dinga tana qilish bo'ladi chunki dinni shular naql qilganda bizga masalan xohlagan bir hadisni rivoyat qilgan sahobiyni olib qarang xohlagan hadisingizni rivoyat qilgan bitta sahobiyni olib qarang shu ikki guruhni biriga atbo bo'lib chiqadi yo ali rozi anhuga yo mozhua endi siz ali rozi anhuga mutassib boosz narigi tomon rivoyat qilgan hadislarni tashlab yuborishngiz kerak dinni yarmini yo'q qilib moirozanuga mutassid bo'lib bo'lsangiz narigi tomon rivoyat qilgan hadislarni tashlab uborisingiz kerak dinni yarmini yo'q qilib kim bunga rozi bo'ladi demak shuning uchun ham ikki tomonga ham tana bo'lmaydi ikki tomonga ham tobi bo'lgan sahobalar bo'lgan chunki dinni o'sha sahobalar bizga naql qildi butun ummat musulmonlar ularni ishonchli ekaniga adolatli ekaniga ijmo qildi ijmoga qarshi chiqish bu tog'ni shoxlagan eshkiga o'xshaydi deymizku shuncha sahobalarni adolatiga ishonchliligiga tana qilgan odam tog'ni shoxlagan eshikga o'xshaydi shundan keyin ham ularni ba'zisini zalolatga chiqarish shu Şu gaplarga sho'ng'ish olloh rozi bo'ladigan narsa emas bu va rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham rozi bo'ladigan narsa emas va musulmonlarga yaxshisi bilib qo'yishlari kerak xolos o'sha sahobalar zamonida sodir bo'lgan ixtilof va firqalar bu narsalar o'zi qilinish joiz emas edi to'g'ri chetlanish kerak edi va bundan faqat dars olish uchun o'rganish kerak deyaptilar mana hech tarixni o'zgartiraman deb o'rganmang nima unday qilganlar shu yaxshi emasdi shu qilganliklari bunday qilsalar bo'lmasmidi bu bunday qilsa unaqa qilib o'rganilmaydi balki ha to'g'ri deymiz shu qilinishi kerakmas ish edi shu ishlar lekin endi shuni biz o'zimiz kelajakda shunday qilmasligimiz uchun dars bo'lsin uchun o'zimizni holatlarimizga tushirish uchun dunyoyimiz siyosatiga tushirish uchun o'rganamiz shuni hech qachon foydasiz narsaga o'zimizni o'zimiz mashg'ul qilmaymiz birini boshqasidan afzal qilib haqoratlamaymiz sahobalarni va ikkinchisini zalolatga chiqarmaymiz ana yani shuning uchun ham olloh fi ashabi rasuluilloh sallallohu alayhi vassallam ya'ni ollohdan qo'rqish kerak ollohdan qo'rqish kerak rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari haqida gapirishlikda o'zi shuni bilib olaylik kim sahobalarga tana qiladi tarixni cho'qilab o'qigan odam tana qiladi ya'ni tarixni cho'qilab o'qish degani mana bunaqa qilib bir batafsil o'rganmaydida internetdan yoq bu yoqdan chala pula qilib eshitib qolgan gaplariga binoan xulosa chiqaradi ana shunaqa odamgina kalla qo'yadi sahobalarda yani biriga tana qiladi kelib odam shu uchun sahobalar haqida gapirish uchun to'liq tarixni o'rganib chiqib gapirish kerak ya'ni mana chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarl hadisda deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari bu sizlarni birlaring uhud tog'ichalik tilla infoq ehson qilsa ham sahobalarni bir hovuch yarim hovuchiga yetmaydi deganlar vayakun va dai hozirgi zamondagi dajjollardan ehtiyot bo'linglar deyapti ya'ni sahobalarni so'kaydigan dajjollardan bular chiqyaptida ko'p mana odamlar hozir kim internetda mashhur bo'lsa o'shani gapini eshitib ketaveradi alhamdulillah bizni millat hali ham arabchani bilmaydida asli arabchani bilmasligiga alhamdulillah demayapman arabchani bilmaslik musibat bizni millatga lekin arab tilidagi kazzoblarni tanimasligiga alhamdulillah deyapman shunaqangi kazzoblar bor arab tilida o'zimizdagi saroy mullalar yer qoladi ularni oldida kazzoblik bo'yicha ya'ni chiqib shunaqangi haqorat qiladi masalan mana vasim yusuf degani bor bitta arablarni hamma ha, arablar boshiga ko'tarib yuradi o'shani chiqib buxoriyga tana qildi yaqinda muslimga tana qildi sahr buxoriy sahh muslimga sahobalarga tana qildi boshqa shunga o'xshagan qancha qallob kazzoblar borda arablarni ichida o'sha işte shayx bo'lgan ya'ni mashhur internetda yani mana shunaqalarni nazarda tutyaptilarda endi mana yani shunaqa dajjollardan ehtiyot bo'linglar deyapti mana xuddi shuningdek yana bir tarixchilar bor zamon hodisalari ularga bosim o'tkazganidan haqiqatlarni qabul qilishdan ko'r bo'lib qolganlar ollohga va ummat islomga yolg'on to'qiydilar va qabih ishlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashoblariga nisbat beradilar aytmoqchiki ba'zi mana sharxshunos tarixchilar bor sahobalarga tarixni bir tana qilib sahobalarni tarixni zikr qiladi unaqalangilarni ham gapiga parvo qilmaslik kerak deyaptida unaqa odamlar tuhmat qiladi tarixga yaxshisi hammanglar o'zinglarni holinglarni isloh qilishga mashg'ul bo'linglar robbilaringga itoat qilishga mashg'ul bo'linglar deyaptilar mana men sizlarga mana shu tarixda kichkinagina tarix kitobida buni eng ishonchli mastarlardan olib yozdim deyaptilar rostdan ham yana uni ustiga o'sha o'sha zamonlarda endi hozir bir yuz yigirma besh yillar avval yozilgan bu kitob o'sha zamonlarda bunaqangi manbalar hozirgi kundagidek internetdan topish oson bo'lmagan zamonda eng sahih sahih manbalarni kitoblardan izlab topib yaxshi mehnat qilganlar muhammad huzoriy rh shuning uchun ham aytyaptilar mana kichkinagina tarix rostdan kichkinagina kitob ikki yuz betlik kitob bu ana shuni eng ishonchli manbalardan olib mag'zini eng xulosasini kerakli joyini sizlarga naql qildim deyaptilar ko'pincha mana bu gaplarni bu yerdagi gaplarni o'zlari ham aytyaptilar allohning kitobidan keyingi eng sahih kitob sahih buxoriydan va sahih muslimdan oldim deyaptilar ko'pincha ana yani shu katta katta masalalarni shu kitoblardan naql qildim deyaptilar va katta ishlar boshqa yana shunga o'xshash masalalarni ummat mubtala bo'lgan masalalarni ummaotl kutublardan oldim deyaptilar hadis kitoblaridan ya'ni ko'pincha ibn Kasirda al kasir va nihoya kitobidan keltirganlar bu yerdagi gaplarni xullas ya'ni haqiqatan ummat ittifoq qilgan manbalardan keltirganlar masalan tarixi tobariy ibn kasid al bidayon nihoya kitobi ibn hoin tarix kitobi eng mo'tabar manbalar bu tarixdagi insof bilan yozgan hech qaysi tomonga mutasiflik qilmay yozgan ulamolar kitoblarni a mutassiflik qilmasdan mo mutassiflik qilmasdan insof bilan adolat bilan yozilgan kitoblar ana shulardan mag'zini qaymog'ini olib keltirdilar hozir bu yerda kitobda وليس على الله بعزيز أن يؤلف كلمة الأمة وما كلمة سنبرلشترش الله كخيب مس يعني الله تنسوري مس الله خالص أوز برلشتر بام قيادة المشلر ده أمة ترقى قلنا الله خالص أوز برلشتر قيادة الله أوز راضي بوجن الناس موافق قيادة خالص بمنه وكرمه أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وجميع المسلمين إلى ذلك إنه على ما يشاء قدير و من ابو کتاب دن تالیف دن فارغ بولیم 1316. De, de, yani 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 bir ming uch yuzi o'n oltinchi hijriy yilning ramazon oyining beshinchi kunida mansura shahrida ya'ni misrdagi mansura shahri borku mana shu yerda bu kitobni yozishlikdan forig' bo'ldim debdilar hozir bir ming to'rt yuz qirq ikkinchi hijriy yil bo'lsa bir ming uch yuz o'n oltinchi hijriy yil bo'lgan bir yuz yigirma yildan ko'p vaqt bo'libdi bu kitobni yozilganligiga muallifoh bu kitoblarni yozgan paytlarida usmoniylik xilofoti hali davom etayotgan vaqt edi yiqilmagan bo'lgan ya'ni shuning uchun ham mana bu masalalarda baribir xilofat ruhi bilan yozilgan kitobligi bilinib turibdi ya'ni hozirgi saroy mullalarga hozirgi mana shayx azharlarga o'xshab olib qochmaganda gapni shunday insof bilan adolat bilan rostdan ham yozib keltirganlar rahmaulloh shunday qilib kitobimiz tugadi mana alhamdulillah alladi bundan keyin yuqorida aytganimizdek aslida shu muallifni davlatul umaviya degan kitoblarini ishora qilib o'tdilar bu kitobni biz topolmadik ehtimol o'sha muhozara kitoblarini nazarda tutgan bo'lishlari mumkin endi muhozara kitobi esa uni biz ko'rib chiqdik muhozara kitobida unaqangi mana bu kitobdagidek qisqa lo'nda qilib keltirilmagan u bir dars ya'ni shuning uchun boshqa kitoblar tanlaganmiz inshaalloh keyingi darslarda muoiy roziyallohu anhuga xhilofot o'tgandan keyin u uh, uh, kishini xilofotlarida bo'lgan hodisalar u uh, kishidan uh, keyin o'g'illari yazid xilofotida bo'lgan hodisalar undan uh, keyin uni o'g'li marvon xulofotida bo'lgan hodisalar moviya debman moviya undan keyin kichkina moviyadan keyin marvon ibn hakamga o'tgani undan keyin abdul malik ibn marvonga o'tgani xilofat abdul malik ibn marvondan keyin uni o'g'illari valid ibn abdul malik sulaymon ibn abdul malik undan keyin umar ibn abduazizga xilofat o'tishligi undan keyin yana shu marvonlar kichkina marvonlarga xilofat o'tishligi undan keyin umaviylar xilofati yiqilishligi yuz yillar bir yuz yigirma yillar davom etib umaviylar xilofati yiqiladi shu bir yuz yigirma yilda ham juda ko'p katta uh, şeygen, katta qonlar to'kilgan abdullazuber fitnalari ash ashas fitnasi va boshqa shunga o'xshagan ko'p fitnalar bo'lgan inshaalloh bu ham bir katta dars bo'ladi keyingi darslarda inshaalloh muoviy roziyallohu anhuning haqidagi darslardan boshlaymiz aslida bu ham rasululloh solallohu alayhi vasallam tomonidan bashorat berilgan bo'lgan ya'ni mor rozizalahuni xilofotlari bo'lishligi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan bo'lganlar tushimda men marvonni bolalarini minbarimda sakrab yurganini ko'rdim de deganlar marvonni bolalari minbarimda sakrab yuribdi hammasi deganlar banu umayya ya'ni endi mana shu dalilki marvonni bolalari rasulullohni minbarida sakrab yurgani aksari o'sha umuviylar xilofatidagilar yosh bolalar xalifalikka chiqib olib hamma yoqda to'pir qilib tashlagan qon to'kib tashlagan madinada yazid ibn va kufada qancha qonlar to'kishgan husayn roziyallohu anhuni qoni to'kilngan makkada qancha qon to'kishgan abdullohberni o'ldirib juda ko'p xullas qonlar to'kilingan umuviylar xilofatida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shundan juda g'am qilib uyg'onganlar nimaga men tushimda ko'rdimki marvonni zurriyoti bu sakrab yuribdimi minbarimda min deganlar endi hadis ixtiloflik sanadi lekin ulamolar keltiradi shu hadisni bashorat berilingan bo'lgan demoqchiman shu umaviylar xilofoti bo'lib shunaqangi yosh bolalar rasulullohni minbariga sakrashligi bashoratlar berilgan bo'lgan o'z navbatida fazilatida ham hadislar kelgan umaviylar xilofotini fazli haqida ham hadislar kelgan masalan qustontiniya fathi umaviylar xilofotida boshlangan kemalarda jang qilish umaviylar xilofotida bo'lgan moozahu boshchiligida bashorat ham bor va kamchilik xatolar ham bor har holda biz aytdik oxirgi xulofot usmoniylar xulofoti bo'lsa masalan undan avval abbosiylar xulofoti bo'lgan bo'lsa ulamolar ittifoq qilganki umumiylar xulofoti bularnikidan yaxshi bo'lgan abbosiylarnikidan ham usmoniylarnikidan ham yaxshi bo'lgan umumiylar xulofoti to'g'ri xulofardindek bo'lmagandir lekin har holda yaxshi bo'lgan ya'ni inshaalloh keyingi darslarda mana tafsilotini inshaalloh o'tamiz subhanialloh bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك اللهم وأتوب إليك